Assalomu alaykum. Cobalt avtomobili sotiladi 4-inchi pozitsiya avtomat korobka. 2019-yil ishlab chiqarilgan, probegi 55 000 km yurgan. Holatda ideal holatda. Kraskasi bitta eshigida bor. Narxi 10850 dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 94lik kod bilan 165 44 44. Gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you